hovli позvolяt qilsa <golipazvaletkse> bir qavatli bino baribir -bar, chiroyli ko'rinadida bu hovlimiz olti sotix uch yuz kvadratli bino ko'rayotganinglardek hovli katta bo'lib ikki qavatli qo'pol bino emas juda chiroyli bir qavatli ko'rinishga ega bo'lgan binoyimiz olmazor tumani mevazor chuqursoy mahallasida joylashgan bu xonadonimizni oldi tarafidan ko'rinishi ko'ravotganinglardek o'rab qo'yilgan yashil maydon qilingan bu bo'lsa kira fuqadnoy vxadдноy darvozamiz yonida fuqadnoy eshigimiz ham qilingan qani bismillohi rahmani rahim shundoq kirib kelishimiz bilan navesimizni tagiga ikkita moshina qo'ysa bo'ladigan sharoiti bor kirganimizda o'ng qo'limizda bo'lsa chiroyli yashil maydonimiz qilingan va albatta mana fasadimizga alohida e'tibor berib o'tasizlar juda chiroyli chiqqan birdan o'ngacha shu joyn o'zida сразу kommenariyaa yozib qoldiring bo'lmasa esingizdan chiqib qoladi hali kommentariya yozib qoldirish birdan o'ngacha baholab o'tib ketishni unutmanglar juda chiroyli chiqqan ana travertinlar bilan ham bemalol konkurent bo'ladi deyaversak bo'ladi bu joyimizni uyimizi o'rtada turibdi atrofi aylanasiga hovli qolgan shunisi zo'r e, hamma xonalarni shundaq oynasi ochilganda o'zingizni hovlingiz tarafga qaraydi shundoq kiraverishimiz bu yerda ham yashil maydonimiz qilingan bu yerda e, zalimizga kiraverish eshigimiz qoldirilgan ya'ni mehmonlar keladigan bo'lsa shuni darvozadan kirishda mana e, zalimizga kirib ketishadigan eshiklari qoldirilgan mana aylanasiga hovlimiz ko'ravotganinglardek hamma oynalarimizni o'zimizni hovlimizni ichkari tarafiga qaragan tashqari tarafimiz uchun сanuзелimz qilingan mana bu yerda yozgi oshxona qilib yuborish uchun ham sharoitlar bor lekin fasadiga vapshe -şey, gap yo'q mani o'zim o'n baho qo'ydim siz ham albatta kommentariyada yozib qoldiring endi man bo'lsa hozir sizga ichkari tarafdan planirovkamizni ko'rsatib tanishtirib o'taman планировка juda chiroyli chiqqan mana kirib keldik xonadonimizga shundoq chap qo'limizda bu yerda qishki oshxonamiz joylashgan ko'rayotganiglardek hamma o'zini mebellari qo'yilgan texnikalari qo'yilgan o'zi xonadonimizga kiris bo'lsa mana mana shunaqa пrрихожка qilingan panoramniy oyna bu yerda o'zini всный mebeli va прихожкаd shundoq o'tishimiz bilan bitta katta hol zalimiz joylashgan planirovka ideal yuz foiz ayb olmaysizlar qani agar ayb topgan bo'lsanglar shundoq kommentariyada yozib qoldiringlar man ko'raychi nima aybi bor ekan bu yerda uh, faqat negativlar ayb topishi mumkin bu hol zalimizni o'zi bemalol ikkita zonaga bo'lsa bo'ladi mana shu yerga yigirma kishilik stol stol bu buyoq tarafimizga bo'lsa диванni burchak qili osa bo'ladigan sharoitlari bor bu buyoq tarafimiza aac effektini beradigan mana mana bu telvizori zonasi bo'lsa qilingan keyin uh, shundoq bu xonamizdan o'tishimiz bilan bitta zalimiz joylashgan bitta katta zal bu zalimizga hovli tarafdan ham bemalol kirsa bo'ladigan sharoitlari qilingan oynalarimiz mana mana shu orqa tarafdagi hovlimizga qaragan agar misol uchun manga mehmon kutishga mana shu hol zalni o'zi bo'laveradi desangiz bu xonamizni bemalol bitta спалный qilib e, foydalansanglar bo'ladi o'zi manimcha shunaqa qilib yuborshsa yaxshi chiqadi mana shu xonani bitta katta spalniy qilib e, yborish kerk bu yerda obshiy санuузелz joylashgan o'zini vannasi bilan bu санузелmizga ko'cha tarafdan ham bemalol kirsa bo'ladi va shunday yonida bo'lsa bu yerda yana bitta sпалняmiz joylashgan katta sспальня o'zini mana ma shunaqa chiroyli встроный шhкафlari bilan qilingan keyingi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona o'zini hamma mebellari bu yoqda ham qo'yilgan potaloklarimiz ham ko'rib ko'rayotganinglardek baland baland va shundoq kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa bu ota onalar uchun mo'ljallangan spalня va bu spalняmizni o'zini ichida гардеробныйsi va санузел bilan bu uyimiz sotilyapti joy egalarini telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik